Ya, assalomu alaykum, o'g'larim, hormanglar, charchamayapsizlarmi, tinch omonmisizlar? Так, do'stlar, Linebet kontorasida 8 million 250 ming so'm depozit bilan 2x ga harakat qilib ko'ramiz, do'stlar. Sizlardan поддержка, videoga bitta like bosib, kommentariyani banglatamiz. YouTube kanalda yangi bo'lsangiz, обязательно YouTube kanalga obuna bo'lamiz, do'stlar. Chiroyli strategiya, chiroyli kontent faqat Bota 31 da. Xo'p, do'stlar, scratch carddan boshlaymiz. 25 ming emas, 50 ming so'm, chunki depozitimiz нормальный. Qani, ketdik. Так, xo'sh. Xo'p, bular faqat ikkitadanmi? Faqat ikkitadanmi, onangni ko'tiga skay? Xo'p. Qaytib olamiz. Xo'sh, xo'sh. Xo'sh, xo'sh. Mana shu yerda bitta bang'illab berar, qani? Xo'p, 4x. Og'alar, 4x da qarang. 50 ming ikkita, 1 2 400 ming. 4x dan keyin kattaroq x kelishi ehtimoli juda ham oshadi, o'g'lar. Yaxshi. Mana o'g'larim, qaytib olamiz. Sekingina yana 50 ming so'mga tusha olamiz. Bu Games o'yinlarini qonatiydigan faqat Bota 31 bo'ladi. Bugun 31 lar haqida gaplashamiz deydi-ku, bitta Instagramda chiqqan bitta og'a. Xo'p, 200 ming so'mdan. Ber endi, блядь. Qaytib olamiz, 50 ming, 50 ming. Shoshilmaymiz. Xo'sh. Давай, tusmalaklanmagin 400 mingdan. Давай. Bitta bang'illa, bitta bang'illa bo'ldi. Voy durbin! Yaxshi. Voy jala, bitta treble berib yubor. Sandiq, sandiq ishlashimiz kerak. Voy пиздец. Voy jala, bermadi. 50 mingdan 4 ta. 1 2 3 4. 4x chiquvdida bilan ko'tarishimiz kerak edi-da. Bala, 200 ming. Xo'sh. Xo'sh. Ber 400 ga. Bormi nimadir? Ber onasini sizga kattaroq X. E, haram bo'lma, e, ko't. E, sandiq onangni ko'tiga sizga. E, qochish kerak bu yerda menimcha. Bermadi, chiqamiz bundan. Olmay kiraylik. Так, 500 ming. 1 2 3. Xo'p, ketdik. Бля, chapmi o'ngmi? Oxiri. Onangni sikay! Bo'l, пиздец qiladi endi bu. Bitta 250 ming. Yaxshi. Так. 1 million 200. Qani? E, haram. Onangni amiga sikay. Voy jalab. O'g'lar, hozir bittani depozit qilay, sikaman hozir gandonda hozir. O'g'lar, 6 million 800 ming qayta depozit. Hozir onangni siskaydi ayaklatib ko'rishga harakat qilamiz, do'stlar. Xo'p, minimalka qilamiz 300 ming. 1 2 3 ketdik. Mana shu chichvoradi doim bor. Yana o'sha yerdami 600 ming. Bila, chapmi o'ngmi? Chapmi o'ngmi? Gandon olamiz. E, chap bor ekanda, o'g'lar. Xo'p, 600 ming. E, bitta qo'yib ber mana shu yerga. Yaxshi, olamiz buni ham. 12 million bo'ldi endi Vampir Cruise, Поворотный tudaga. Hozir пиздец qilaman bu gandonni. Xuyyat qildimi boya? Давай Vampir. Давай Vampir. Xo'p, ovozini sal pastlaymiz. Bo'ladi 80 ming so'mdan. Ikkita, uchta aylantirib olamiz 80 dan. Xo'sh. Xo'p, 2x. Ko'taramiz. 160. Давай ikkitalik x. Ikkitalik x. Блять, давай, yo 2 emas, ikkitalik x. Be, 4x o'tib ketib qoldi. Haram. 200. Voy, jalab tushsang bo'lardi-ku. Bitta urchat quvor, bitta urchat quvor. Bilan, mazi sikma endi. Xo'p. 280. Bilan ikkitalik kerak-da. Ko't bilet o'ynagin endi. Va bila 5x tagida o'tib ketganini qarang-da. 1 million naxuy. 200 ming. Bila ikkitalik x bitta urchat qilib ber. 3 million 320 ming. Voy tvar o'yna, x o'yna ber. Bitta x o'yna bergin. Voy jalab, shunchaki 5x dan o'tib ketyapti-da. Voy bilat. 2 million. Ikkitalik kerak-da. 360. Bila bitta ikkitalik. Bitta ikkitalik x. Bila ko'tlik qilma endi 5x o'tib ketganini qaranglar-da. 400. Xo'sh, bilat ikkitalik, bitta ikkitalik sayrab ber. 4x chichib yuborganing yaxshi edi. Ana shunday! Mana xugandon, bilat, сука! Voy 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 voy, sayradi-ku, sayradi-ku. Sayradi-ku. Voy tvar, sayradi-ku oxiri sayradi-ku. Tak. 160 bo'lyapti. Ketdik. Xo'sh. Bila bitta hozir 10x agar o'ynab qolsa bormi ishoning. Xo'sh, oq bilet qochib ketdi-da. 320 ming. Qizil, qizil yo'qmi? Iya, bitta yashilni qarang-da. Bitta chichqoq mol bilan podani bulg'aydi deydi-ku. Bila bitta 10 berib yubor. 10 ber bo'ldi, chiqib ketamiz, 10 berib yubor. 08 bo'lyapti-da. Yana qizilni qarang-da. Qaytib olaylik-da. 80 mingdan ikkita uchta. Jallab. Chichib qo'ydim-ku, do'ppichadek qilib chichib qo'ydim-ku. Xo'sh, filetvi yo'q ekan. 320 ming. 03 beryapti-da. Iya, ish emas-da u, onasini siskay. Voy bila 4x. Yashil, yashil, bang, suka. Iya, men bila qanaqa tasavvur qilib o'tiribman uni qancha beraveradi deb. 15 million, bilat. Kecha mana uni bitta siskaydikina. 900 ming bo'lsa, bitta 500 ming короче. Bilat, yana bitta 500. Faqat shu yerdami? Onangni ko'tiga siskay seni. Haramcha bilat. Gandon ekan bu 1 million. Yo, faqat shu to'rtinchisi sikyapti-yu bu bilat. Onangni siskaya. Voy jalab. Bila foyda yo'q-da hozir, foyda yo'q-da. Hadisi 500 mingdan ketdik. Xo'sh. Xo'sh. Yashil bila yana bitta qo'shish kerak edi-da. Bitta qo'shish kerak edi-da. Yashil bitta qo'shish kerak. Voy bila yana bila ikkita yetmay yotibdi. Bila 2x bor. Xo'sh, ko'kmi nima bor? Ko'k. Voy 10x! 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 Mas сука. Ma yibat naxuy, dalbayobi bilan yibanuti naxuy bo'ldi. Endi to'xtatamiz o'g'lar. 22 million so'm naxuy. Mana qayta depozit, mana qaytish bilan. O'g'lar bot 31 Telegram kanal, YouTube kanaliga o'tib обязательно obuna bo'lamiz. Keyingi kontentda ko'rishguncha. Charchamanglar do'stlar. Ertaga bitta konkursni jinnisini qilamiz. Seshanba kuni 22:00 da Telegram kanalda jonli efirda o'g'lar. Xo'p, ko'rishguncha.